Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum hurmati baland qadrdonlar. Biz bugun sizlar bilan yana bir yangi mavzu bahsiyle didor g'animat ko'rishib turibmiz. Demak, egizaklar haqidagi haqiqatlar. Aynan shunday. Bugungi ob-havoga qaramasdan bizning studiyamizga bugungi ko'rsatuvimizga tashrif buyurgan har bir mehmonlarimizga rahmatlarimizni aytamiz. Assalomu alaykum deymiz. Barchangizni xush ko'rdik va bizlarni teleekran orqali tomosha qilib o'tirgan muxlislarimizga ham assalomu alaykum deymiz. Madina, bugungi studiyamizga yig'ilib o'tirgan egizaklarni qarang. Ko'rib ko'zingiz quvnaydi, to'g'rimi? Gapirmay, ko'rib ko'zingiz quvnaydi. Ismlarini hattoki kelishganda bir so'radim, ikki so'radim, lekin baribir adashdim. So'rashni hojati yo'q. Baribir adashamiz. Biz bilasizmi, 21-asrda yashamoqdamiz. 21-asr bu texnika asri. Bizni ijodkorlarimiz shu darajada professional ijodkorlarki, mana bu yerda hozir bitta qizni bitta divanga uchta qilib ko'paytirib ko'rsatishyapti. Sizga ham shunaqa ko'rinayotgan bo'lsa, bu yerda hozir bitta qiz adashmasam yoki menga shunaqa ko'rinayotdimi? Nafaqat sizga, balki bizni aziz muxlislarimizga ham xuddi shunday ko'rinishyapti. To'g'rimi? Assalomu alaykum, xush ko'rdik. Demak, Fotimaxon, yanglishmasam-a? Tavakkal qilamiz. Fotima, Zuhra va Zahro. Yo'q, adashdikmi? Fotima, Zahro, Zuhra. Ana endi to'g'ri. Fotima, assalomu alaykum, xush ko'rdik. Tashrif uchun minnatdorchilik bildiramiz. Umuman olganda uchta bo'lishni bir rohati qanday, bir yaxshi plus taraflarimizga aytib bering. Assalomu alaykum. Xursandman chaqirganlaringizga, ko'rsatuvga. Ming bor shukr qilaman shu uchta bo'lib tug'ilganimga. Chunki shu do'st kerakmas-da, o'zimizga do'stmiz. Bemalol o'zimizga oyna kabi kamchiliklarimizni ham aytamiz, yutuqlarimizni ham aytamiz. Tushkunlikka tushib qolsak, bir-birimizni darrov o'sha tushkunlikdan chiqaramiz, o'sha pozitiv kayfiyat berib. Oyna kabimiz. Boburxo'ja, tasavvur qilyapsizmi? Qarshingizda xuddi o'zingizga o'xshagan bir inson turibdi. Bu juda bir ajoyib bo'lsa kerak. Marhamat, Zahroxon, sizdan eshitsak. Eng qizig'i, uchta opa singillarni ichida bir savol hozir qiziqtiryapti-da. Qaysi birlari ko'p ish buyuradi? Shu ko'p ish buyurishidan eng yomon ko'radigan opa singillaringiz ichingizda qaysi biringiz? Endi kim ko'p ish buyuradi? Albatta kattalar ish buyuradi. Shunaqa ham Fotima? Unaqa emasmi? Zuhra ko'p buyuradi. Zuhra. Demak, siz ish qilmaysiz, siz ish buyuruvchisiz, to'g'rimi? Boshqarib turasiz-a bularni. Zahraxon, marhamat. Assalomu alaykum, avvalambor. Uchta egizak bo'lganimdan o'zim ham juda ham baxtliman. Bir-birimizni juda ham bir doimo yordam berib, bir-birimizga nima desa bo'ladi? Qo'llab-quvvatlab turamiz. Hattoki bir narsani o'ylasak, birdaniga o'ylaymiz yoki bo'lmasa bu Fotima yo Zuhra bir narsaga parol qo'ysa, plastiklar parol qo'ysa, darrov o'zimiz sezamiz. Mana shu kodni qo'yib qo'ygansa desa, qattan bo'lding deydi. Hatto o'sha narsani ham bilib, topib qo'yamiz-da, bir-birimizni doimo his qilib turamiz. Keyin yana bilasizmi, kinolarda, har xil kitoblarda ko'p o'qiganmiz, egizaklar uzoq masofada bo'lsa ham qanaqadir jarohat yetadigan bo'lsa, aynan o'sha jarohat yetgan joyi og'riydi deb tasavvurda ko'rganmiz. Shunaqa his qilish bormi rostdan ham? Bo'lgan, bu narsa ikkalasi o'xshab kirib ketganda men qolganman, shunda rosa siqilganimda, shunda bo'lgan. Nima bo'lgan deb ikkalovligi o'qishga kirishgan, siz esa kira olmagansiz. Tushkun kayfiyatga tushgansiz albatta. Mana hatto ko'zlariga yosh oldilar, juda ham yosh ko'rar ekansiz. Va mana bugun sizlar yashil rangda kelibsizlar. Bu kimni didi bo'ldi? Kimni tanlovi bo'ldi? Umuman kiyinish borasida kimni didi ustunlik qiladi? Zuhranda. Nimaga? Aynan Zuhrani? Stilist, rasm chizadi. Hamma narsa qo'ldan keladi-da, san'atga yaqinroq. Rasm ham tisadi, salon. Taqinchoqlar bor sizchi. Hozir mana kiyimlar bir xil, gapsiz bo'lishi mumkin. Choch turmagan bir xil, lekin bo'yindagi taqinchoq uch xil. Zuhraxon sochlari birozgina uzunroq ekan. Mana endi plus jihatlarini eshitdik, lekin o'sha uchta bo'lishni minus jihatlari ham bormi? Ba'zan o'zingizlar xafa bo'lib qoladigan. Eh, nega shunaqa ekan deydigan vaqtlaringiz bo'lmaganmi? Yo'q, hech qachon bo'lsa ham yuzimizga haqiqat aytadi, lekin to'g'ri tushunamiz. Agar begona aytsa, biz ko'taramiz, lekin bir-birimizni o'sha yomon gaplarimizni ham ko'taramiz, chunki do'st achitib gapiradi. Doim o'zimizni to'g'ri yo'lga solib olamiz. Agar noto'g'ri qadam bo'lsa yoki noto'g'ri ish qilsak, o'sha paytda bir-birimizni yo'lga solib olamiz-da, o'sha paytda. Endi oilalisizlar, qaysi biringiz oilalisizlar? Ikkalangiz. Qanday bo'lgan mana hozir avvallari bir xonadonda uchalovingiz yashagansizlar, opa-singil. Vaqti kelgan siz uzatilgansiz, siz ham.
Qanday kechgan bu jarayon? Bir-birlarini sog'inish bormi? Birinchi Fatimamizga to'y bo'lgan, albatta sog'inganmiz boshda, keyin ko'nikkanmiz, keyin meniki bo'lgan. Aha. Sizda-chi? Yo'q, hali sog'inasizmi? Opalaringizga ketib qolishganda. Ha, shunaqa bo'lgan, lekin vaqt o'tgan sayin ko'nikasiz. Ko'proq birinchi bog'chada, maktabda, kollejda birga bo'lganmiz, ham ishda birga bo'lganmiz, insa kirganda ko'proq his qilganman. Keyin ular o'xshab ketgandan keyin o'rganib qolganman, nima, o'sha nima bo'ldi. Demak, bular insga kirishganligi siz uchun yaxshilikka bo'lgan ekan, o'rganishingiz uchun. Ko'nikishingizga bir suyanch bo'lgan ekan. Rahmat qizlar, kattakon, biz yana qaytamiz. Endi bu tarafga yigitlarga yuzlansang, mana ajoyib ko'rinish chindan ham gap chiqdi. Studiyasida ilk marotaba mana shunday egizaklarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, kimdan boshlaymiz? Qaysi qora ko'zdan boshlaymiz, Bobirxo'ja? O'zingizlarni tanishtirib o'tsanglar, ism, familiyangiz bilan. Hasanbek mana, adashmadimmi? Mikrofon olib oling. Yoningizda mikrofon bormi? Mana. Familiyangiz? Yuldashev. Yuldashev Hasan. Yuldashev Husan. Xo'p, Yuldashev Hasan bilan Yuldashev Husan bilasizmi? Husan Hasanni ayamas ekan. Hasan Husanni ayar ekan. Shunaqamidi? Nimaga ayamaydi Hasan Husanni? Mikrofonni yaqinroq qo'yib gapiramiz. Bering ularga. O'shanga Husan Hasandan kuchli. A, kuchlimi? Nimaga u kuchli? Nima ko'proq ovqat yedimi? Ota-onasini aytgani ko'proq qiladimi? Men ko'proq. Men ko'proq ota-onamni aytganini qilaman. Kim ko'p ovqat yeydi? Men. Kim ko'p uxlaydi? Men. Kim ko'p to'polon qiladi? Men. Kim ko'p dars qiladi? Men. Hammasiga mana mana shu barakalar. Husan aka. Ochiqlik uchun rahmat deymiz. Marhamat, endi bu yigitlarga siz. Sizlarni familiyangiz nima edi? Sattarqulov. Sattarqulov, keling tavakkal qilamiz. Hasanmi, Husanmi, qaysi biri? Bu Hasan. Hasan. Husan. Bu Husan. To'g'ri. To'g'ri topdikmi? Qanday yaxshi. Nimalarga qiziqasizlar yigitlar? Men rasm chizishga, sportga qiziqaman. Sportni qaysi turiga? Sportni MMA. Oo, ayamasdan solar ekansiz sizami? Husanmi yo kimmi? Kim jahlini? Nimaga meni ko'p kalta yeganda dardi ichida qop ketmasligi uchun mikrofonni bermasidan olib meni dedi. Dardini eshitdinglar, nima dard qiynayapti? Nimaga bu aka ko'p ukani urar ekan? Endi yaxshi bo'lsin deb urishadi-da, ja urmaslar, to'g'rimi? Yo, bu o'zidan o'zi tashlanadi-da qarda menga. Nimaga? Bilmayman, o'zim ham tushunmayman. Shu tashlangan tashlamaydigan qilib qo'yish iloji yo'qmi? Bilmadim. O'ylab ko'rib qolipga solishni hech xayol kelmaganmi? Biz bugun ota-onangiz bilan gaplashamiz. Xo'pmi, bir qolipga solib qo'yishsin, to'g'rimi? Kimga o'xshaysizlar, Adelagami, oilagami? Men adamga, men oyimga. Ha, demak, ota-onalari ham bir xil. Hasan, Husan bo'lsa ham, lekin oz farqli jihatlari bor chindan mana yuzlarida qarang. Yo'q, farqini yaxshilab qarang, Madina, hech qanaqa farqi yo'q. Faqatgina Hasan sal go'daliroq, Husan sal nimjonroq o'xshayapti. Lekin mana yurtdoshlarimizni ham bir ko'rishsin, yuzlarida farq bor. Aziz yurtdoshlar, fikrlaringizni biz jonli efirdamiz. Yuzlarida farqlari bor ekan. Rahmat, endi bu yigitlarga o'tsak. Assalomu alaykum. Salom. 11 sinf o'quvchilari, shundaymi? Yanglishmadikmi? Ko'p adashtirishganidan sochilgan turmagini kirib qolishgan. Aynan shungami? Biroz shunaqaroq. Umuman jamiyat qanday qabul qiladi egizaklarni? Bizga juda qiziqdi. Maktabda do'stlaringiz ko'pmi? Egizak bo'lganingiz uchun do'stlaringiz ko'pmi yoki bunga boshqa sabablar bor? Boshqa sabab. Boshqa sabablar ham bor. Siz? Jo'rabek Hasan. Siz Hasansiz? Husan. Husanning qaysi xislatlarini qadrlaysiz va qanday xislatlari sizda yo'q? Qanday inson Husan? Yaxshi. Yaxshi. Husan, Hasanning qaysi xislati sizga umuman yoqmaydi? Shu xislatini yo'qotsa, zo'r menga anu qondosh jigarim bo'lardi degan fikringiz bor. Buyurib berish. Buyurib. Baribir akalik qilar ekanlar-da. O'zi aslida oringizda uncha ham katta farq bo'lmasligi kerak, to'g'rimi? Qancha jarayonda farqingiz tug'ilish jarayonida? Kesar va
Aha, tushunali. Hiç hayotda shunaqa fikir o'tmaganmi xayoldan? Qani edi, mana ismimmi Husan dedi. Hasan deb qo'yishgan dedi, men aka bo'lganim dedi. Men yaxshilab adabini berardim, ta'zirini berardim degan xayol o'tmagan. O'tadi. O'tgan. Qaysi paytlarda bo'ladi? O'tgan payt. Siz bu yoqqa menga qarab turing, gapira olmayaptilar, qayqayaptilar. Nimaga ko'proq qiziqasli yigitlar? Siz futbolga, sizchi? Futbol. Kelingiz. Geografiya. Xo'sh, jahon chempionati qanday kechyapti? Ko'ryapsizlarmi har kuni? Qaysi jamoaga? Argentina. Argentina. Qarang, haqiqiy Hasan Husanli baravariga Sinxroni Argentina degan bitta komandaning nomini, davlatning nomini e'lon qilishdi. Qoyil, umuman harfga til ojiz. Rahmat yigitlar, kattakon. Endi bu yerga o'tamiz. Bu yerda ham egizaklarimiz bor. Zuhra opa, assalomu alaykum. Qani sizni egizingiz? Yurtdoshlarimiz hayron bo'lishyapti. Qani egizaklari? Sizlarga ko'ra xizmat safar bo'lgani uchun Hasanim kelolmadi. Biz o'zi Hasan Zuhramiz. Aha. 48 yildan beri Hasan Zuhra bo'lib yashab kelamiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Hayotda nima ish bilan shug'ullanasiz? Men o'zim temir yo'l sanitar stansiyasida sanitarni vrach bo'lib, bo'lim mudir bo'lib ishlayman. Bizi maktab Hasan Zuhur bu birge bitirgenimiz. 8. sınıfı bitirgenimizden ki Taşmin'i med texnikumu bugün. 8'i bitirip ki med texnikum deyen birge okuyenimiz. İkili öyle. Hasan Zuhur. İkili öyengiz kızık kanmı sizler? Yok ki biriniz tanla geniniz için biriniz ergeçken. Zan oylamız, mediklerin oylası bugün için. Tübiyat sahası. Bizi uzdaki, olduğumuzdaki şu maksat koyuyoruz, medik bulamızdı. Ken 8 bitir med texnikumga kirganimizda, med texnikumga kirganimizda bizani gruppamizda Fatima Husan ham o'qigan. Bitta gruppada ikkita egiz o'qiganmiz. Fatima Husan, Hasan Zuhra o'qiganmiz. Ajoyib-ku. Keyin 3 yil texnikumni bitirganimizdan keyin Tashmin institutiga harakat qilib kirganmiz. Men kirganman, bitirishim bilan Hasanim kromi qolib ketgan. Keyin shu Hasanni deb shu priyomniyda anaqada dokument qabul qiladigan anaqasi institut har anaqada dokument qabul qiladigan paytda o'zim shu Hasanni deb ishlab dokument topshirishga qiynalmasin. U ham kirsin deb harakat qilib 4 yillik ichida oxiri kelgan niyatiga yetgan, keyin 4-chi yili u kirgan. Madina, bilasizmi, statistikalarda egizaklar Hasan, Zura yoki Fatima, Husan o'g'il qiz bo'ladigan bo'lsa, ikkinchisi o'g'il bo'lganda ham katta bo'lib ko'rinsin, aka bo'lsin deb Hasan, Zuhra deb qo'yilar ekan. Sizlarda bunday hodisa ro'y bermaydi. Siz kattasiz-a? Yo'q, Hasan. Birinchi Hasan tug'ilgan, keyin men tug'ilganman. Hayotingizda qiziqarli voqealar bo'lganmi aynan egizingiz borligi uchun? Albatta, u Hasanim baribir menga aka sifatida bo'lgani uchun ham u meni qalqonim, himoyam deya himoyadoshim bo'lganman. Hech kimga xafa qildirmaganman hayotda. Men shu o'qishda birga yurgan paytimizda ham baribir meni qo'rqlab ana qilib yurardi. Lekin men ham uni qo'ymasdim, ketidan yurardim. Yurib ketdik, birga ketamiz, birga ketamiz. Bolalarni ko'rganda ham ketdik, yurardi. Uni ham biz endi bir-birimizdan tortqilab mashina qilib yurganmiz. Demak, bir yaxshi tarafi bo'lsa, bir yomon taraf. Eng birinchi rashkchi inson singil bo'lar ekan-da. To'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Chunki rashk qiladi akalarini. Kichkina opa, yo'q, aka singila sizlar ham, yana kichkina aka singillar bor. Bularda qanday ekan, keling. Marhamat. Va qarang, bularda Zuhra, Hasan Zuhra emas. Muslimbek. Soliha. Muslimbek, Soliha. Xursand bo'lasizmi ismingiz shunaqaligidan yoki bo'lmasam Hasan Zuhra bo'lish sizga ko'proq yoqarmidi? O'zimiz ismimiz bizga yoqadi. Aha. Marhamat. Hech sinfdoshlar Hasan yoki Zuhra deb adashtirib aytib yuborishgan paytlar ham bo'lib turadimi? Ha, mana ba'zilarida Muslima deb yuboradi, buni Muslimbek deb yuboradi. U Muslimbek, Muslimbek esa Muslimaga o'xshab ketadi-ku, men Muslima deb yuborishadi. Xafa bo'lmaysizmi-ki shunaq paytlarda? Hayotda nimalarga qiziqasizlar? Shaxmatga yana. Shaxmatga, taekwondoga, o'sha sport taekwondoga. Qatnashasizlar hami? Qatnashamiz. Anu raqs qo'shiqlar shunaqa narsalar. Shaxmatda eng kuchli kim? Soliha. Nima sababdan? Yoki qiz bola bo'lgani uchun har doim yutqizib berish odati bormi? O'zi birinchi bo'lib akam menga o'rgatganlar, keyin men Solihaga o'rgatganman-da. Muslimbek, ikkita akangiz bor-a?
Ha, Bunyod akam, Sarvar akam, o'zi endimi? Qarang, Azizbek, sizga bir savol, shaxmatga qiziqqaningiz uchun o'sha endi shaxmatda partiyalar bo'ladi. Nechta xod bilan mot qilgan vaqtingiz bo'lgan? Eng qisqa xodingiz. Eng qisqa yurish. Bilmasam, bo'lmagan. Sizda-chi? Manda sanamaganman, lekin tez yutib qolganman-da. Ba'zilarda u yutgan, shunaqa. Xo'p, eng qisqa o'yin vaqti qancha davom etgan? Mayli, bu yurishlarni balkim esingizga xos kelmayotgandir. Eng qisqa vaqti bo'lgan 5 minutda yutqizganmisizlar yoki yutganmisizlar yoki 15 minutga cho'zilib ketganmi? 10 minut, 15 minut shunaqa. Ha, o'zingiz siz ham o'zi o'zi shaxmat o'ynatayotganimizda o'zim akam o'rgatgan anaqasi xodlar bilan mot qilishim mumkin. Dadamiz yonimizda o'tirib ovqatlanayotganda Solih aka ba'zilarda qarashardilar. Ye, g'irrom o'ynashardi-ya. A, demak, haqiqiy o'g'il bola 2-ga 1 shaxmat o'ynab, bari yutasmi? Ozgina yutaman. Ozgina. Ozgina. Yutqizsangiz ham tamomlaysiz. Sababi 2-ga 1 bo'lgandan keyin yutqizadi dedi, bahonangiz tayyor bo'ladi. Shu, shu. Shundan qarab esa o'zingizni olsa kerak ekan. Marhamat, endi qizlarimizga o'tsak. Fatima, Zuhra, shundaymi? Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Zuhra. Familiyangiz? Hojamqulova. Hojamqulova. Aha. Hayotda nimalarga qiziqasizlar qizlar? To'garaklarga qiziqamiz. Jurnalist sohalariga, to'garaklarga, rus tili, ingliz tili. Egzak bo'lish yaxshimi? Nimasi yaxshi? Kimdir xafa qilsa, bir-birimizni ovutamiz. Kimdir agar uyga vazifani qilmasa, berib turamiz. Sinfdoshlaringiz, ustozlaringiz adashgan vaqtlari bo'lganmi? Ba'zida. Sog' bo'ling. Ba'zida. Marhamat, sizdan eshitsak. Assalomu alaykum. Mening ismim Fatima. Men jurnalistika sohasiga qiziqaman. Bo'ldi, men bugun dam olib o'tirsam bo'lar ekan. Mana, hozir mana sizga ikkita sheriklar keldi. Qanday yaxshi. Haqiqatdan ham mana kiyimligi ham tayyor. Bir xil, qarang, eksklyuzivlik ko'rsatuv bo'ladi. Kim bilasizmi? Egzeylarni suhbat uyushtirayotgan paytingizda-chi, men hozir o'zimni taftish qilib keldim. Har birta Hasan, Husan mana hozir Fatima, Zuhralarga navbat yetib keldi. Ularning yuz tuzilishidan farqlash uchun birinchi bo'lib nigoh qaratadigan joyingiz qayer ekan, bilasizmi? Ko'z? Men bilmadim, sizda ko'zmi? Menda qosh bo'ldi. Aziz yurtdoshlar, sizga-chi? SMS-larda yuboringlar, javoblaringizni. Fatima xonim, marhamat. Men sport turiga ham qiziqaman. Sport turidan judoga borardim, hozir bormay qolganman. Judoga? Ha, borardim. Zuhraxon-chi, Zuhraxon ham borardimi? U hozir boradi. Men hozir nima deydi, to'garaklarga qatnashaman, rus tili, to'garak. O'zi pishirishga qiziqaman. O'qiyapsiz. Necha yoshsiz, Fatimaxon? 12. 12 yoshda. Mana bir xil kiyinib olibsizlar-da, sizlarga yoqadi bir xil kiyinish? Menga yoqadi. Zuhrakich, sizga ham yoqadimi? To'g'risini ayting. Mana ustingizdagi libosni kim tanlab bergan? Yo'q, buni tanlab bermaganlar. Oyim tug'ilgan kunimga sovg'a qilganlar. Sovg'a qilganlar. Sovg'a qilingan narsa doim qadrli bo'ladi, to'g'rimi Bobixo'ja? Fatima, Zuhralar, mana hozir keling, shu Fatima, Zuhralarga bitta savol beramiz. Kim ko'p kasal bo'ladi? Kim nimjon? Kim baquvvat? Kim chiniqqan? Men ko'p kasal bo'laman. Bu baquvvatroq. Nimaga? Arasida ko'p. Hamma sog'ligini olganda. Kim erkatoyroq oilada? Bu. Fatimami? Nimaga Fatima erkatoyroq? Ko'p injiqlanadi, nimadir bo'lmasa kechasi ham injiqlaning. Zuhraxon, nimaga siz injiqlanmaysiz? Yoqmaydi menga bunaqa narsa. Sizga yoqmaydi. Fatima tantiq ekan-a? Lekinchi Zuhra. Yo, Fatimani tanqid qilish yoqmas ekan. Shunaqangi hozir ana asablari buzilib, gaplari yoqmay hozir. Qo'yib ketishmasin. Keyin ta'zirini beraman degan nigohlar shunaqangi aylanib o'tdi. Endi uni men o'qidim, bilmadim. Siz ahamiyat berdingizmi? Yo, men ahamiyat, men Zuhra bilan olib boraman. Endi mana shu yerda men Muslimbek va Solixani oyijonlarga murojaat qilmoqchi edim. Razaketa, assalomu alaykum. Xush ko'rdik. Bilasizmi, ayanchli-ku, ammo haqiqat hozirgi kunda onalar hatto
bir dona farzandlarini ham, bir nafar farzandlarini ham katta qilishga qiynalishyapti. Yosh kelinchaklar ayniqsa o'quvsiz bo'lganliklari uchun. Sizda esa mana ikkita farzand, ikkita o'g'il farzandingizdan keyin egiz farzandlar dunyoga kelgan. Qanday bo'lgan bularni parvarish qilish? Qiynalmaganmi siz bular bilan? Avvalambor haqiqatan ham mashaqqatli bola parvarishi bo'lib ham egizaklar. Bu bitta bola emas, birdaniga ikkalasiga ham e'tibor berish kerak, vaqtida ovqatlantirish kerak va hamma barobar qorniga ocharmadi? Bittasi uyg'ondimi, ikkinchisi ham. Qiziqish savol. Bittasi uyg'ondimi, ikkinchisi ham uyg'onadi, nafaqat qorni ochish. Shunchaki bu uyg'onib ketdimi, ikkinchisi ham ko'zi shuni ochadi. Yonma-yon yotqizarmidingiz? Yonma-yon, bular bir-birini hidlab turish kerak, bir-birisi nafas ola olmaydi. Barobar qorni ochadi. Yegisi kelmasa ham, qorni to'q bo'lsa ham, bunisi chips yeyotgan bo'lsa, bu ham ikkinchisi ham qo'lini shunga uzatib turish kerak-da. Nimalar ham, harakatlar ham kuzatamiz, bir xil bu Alloh mo'jizasi. Chaqaloq paytlarida qaysi birligi sizni ko'proq toliqtirishga qiynagan bu Muslimbek? Muslimbek. Nafaqat meni ki qiynagan emas, erkaroq bu kichkina bo'lgani uchun hamma qarindosh urug'larimiz shu Muslimbek bilan ovora bo'lardi. Bu hozir ham o'ziga e'tibor talabni yaxshi ko'radi. Bilim jihatdan Soliha kuchliroq bo'lgan bilan, bu erkaligi bilan bu ko'proq e'tibor jalb qiladi. Soliha sal tortinchoq. Baribir yo'lini qilar ekanlar, to'g'rimi e'tibor qozonishi. Bu zirakroq va odamni o'ziga jalb qilishga sal statistikaga qaraganda egizaklarni kattalari kichiklariga qaraganda kechroq yuradi degan gap bor. Bu sizni oilangizda qanday? Yo'q. Necha yil qanchada yurishgan? Oylikdanmi? Kelalari ham o'z vaqtida yurishgan, o'z vaqtida 1 yosh bo'lmasdan yurib ketishgan, harakatda kuchliroq. Soliha juda ham tez harakat bo'lgan. Harakati tez bo'lgan, tez ilg'ab oladi. Hozirgacha ham shunaqa tartibli. Balazakat opa, bular dunyoga kelganda siz bir katta ish bilan band bo'lgan ekansiz, shu vaqtda ham shunday bo'lgan. Bularga homilador bo'lganimda men nomzod dissertatsiyasini boshlab qo'ygan edim. Qaysi yo'nalish bo'yicha? Iqtisod yo'nalishi bo'yicha bularni tug'ilishiga zashitam, himoyam yaqin kelib qolganda juda qiynalganman. Endi bitta ikkita bola shu amallaganman. Endi hamma nimalarini, jarayonni o'z vaqtida qilishga harakat qilganman, lekin ilmiy tadqiqot ish qilayotganingizda bu homilador aka buni tezroq o'tkazib yuboring degan imtiyoz mavjud emas. To'g'ri. Hamma bilan barobar teng huquq berilgan, hamma o'sha qilingan ishlarni qilishimiz kerak, topshirishimiz kerak, savollarga javob berishimiz kerak, soatlab turishimiz kerak. Bir necha 50dan oshuv kitoblarni o'sha paytda o'zi o'qib, yana tahlil qilib, tadqiqotingizga murojaat qilishingiz kerak. Muammolarni siz endi bu bilasizmi, sog'liq bilan bog'liq-ku, bar bolalarga qarash. Necha soat turgan fikr oyoqda o'sha kuni? Endi bular tug'ilgandan keyin himoya qilganman. Shunaqa bo'lib qolganki, bular 2,5 oy chaqaloqli edi, 2,5 oylik adashmasam chaqaloq edi. Butun qarindosh urug'larimiz kelib egizaklarga qarash bilan ovora bo'lishga men himoyaga borib kelganman. Shu kuni bilasizmi, bolalarim nima deydi, hattoki sutdan chiqib ketishgan. Chunki kun bo'yi men bular bilan ovqatlantirish imkoni bo'lmagan. Kim yordam bergan shunday vaqtda? Qarindoshlarim, turmush o'rtog'im, qarindoshlarim, singillarim bor. Biz o'zi oilada ham, avloddan ham egizaklar ko'pdi. Mandan katta opam Fatima Hasan, mendan keyingi singillarim Zahro, Zuhro. Onam rahmatli 2 marta egizak ko'rganlar. Buvimotlari Fatima, ammamda Fatima Zuhro qizlari bor. Xolamda Fatima. Juda-juda ko'p. Fatima Hasan egizaklar. Men avlodimda ko'p, turmush o'rtog'imda umuman yo'q. Shu uchun bularni tug'ilishi mani qaynota-qaynotam uchun, turmush o'rtog'imni, hamma qarindoshlarimiz uchun katta syurpriz bo'lishgan. Katta voqea deydi. Eng katta sovg'ani ham bular bilan birga olganman. Sog'lom tug'ib, sog'lom o'stirib bersang, zo'r sovg'a deganlar, va'dalarda turganlar, avtomobil sovg'a qilganlar. Yaxshi, mana shu yerga qarsaklar bo'lsa-da. Nima demoqchiman, men o'sha yosh ayollarga, yosh oilalardagi kelinlarni kuzataman, haqiqatdan ham biroz dangasaroqdek ko'rinishadi. Bu bitta bolani tarbiya qilishga uchun ham baribir qancha mehnat kerak, mashaqqat kerak, bilim kerak, hafsala kerak. Lekin ikkita bola bilan oson emas-da baribir. Shu uchun qizlarimizga aytamanki, yosh qizlarimizga, kelinlarimizga o'zingizni ustingizda birinchi bo'lib ishlang, sizdagi bilim, sizdagi o'sha tartib bolani tarbiya qilish bo'yicha bularni bo'sh vaqtini eng asosiysi band qilishimiz kerak-da. Bugungi kunda mana shu birinchi o'rindagi muammom. Ayniqsa egizaklarni vaqt, bo'sh vaqtini mazmunli tashkil qilish, ular umuman bo'sh qolishi kerak emas. Bo'sh qolsa internet yoki bir-biri bilan birpasda kelishmovchilik yuzaga keladi. Rahmat Lazaketova, biz sizga yana albatta qaytamiz. Endi bilasizmi, Bobur Xo'ja, gap chiqdi-da, biror bir gap chiqmasa biz aslida kursini tashkil qilmaymiz, to'g'rimi? To'g'ri. Azizlar, bizga aynan mana shu yo'nalish bo'yicha bir murojaat yetib kelganida. Aynan ushbu murojaatda
ayol, ketma-ket uchta qiz farzandni dunyoga keltirganlar, ularni turmush o'rtoqlari esa sen faqat qiz tug'ar ekansan deb, ana endi sog'lom ayollarini ekoga olib borib Hasan Husan farzandlarını dünyaya keltirişini maksat kılıyor. Buyurtma kılıyaptılar. En yamanı buyurtma kılıyaptılar. Goya ki Tangri menge oğul farzand vermedi. Menge oşa oğulunu şifakarlar beradi degen bir, bir akide deyimiz mi? Bir illet bilen oşa şifakarlarga müracaat ede yaptılar. Mana şu vaziyatını biz bugün şifakar bilen bir gaplaşıp olamız. Doğru mu? Assalamu alaikum. Hoş gördük sizinle. Hozir ki ko'rsatuvni kuzatib turib va oxirida aytgan gapingiz menda bir shifokor sifatida, ona sifatida va bir katta bir inson sifatida shu oilaga bir qarash uyg'otdi. Sababi uchta qiz farzand dunyoga kelibdi va rejada o'g'il farzand. Lekin o'g'ilni ham qizni ham Alloh beradi. Bu joyda biz tibbiyot ilmlariga yo'nalsak, bunda ayol kishida bo'lmaydi bu. Qiz o'g'il bo'lishi ayol kishi bilan bog'liq emas. Ayol kishi bilan bog'liq emasligining sababi bu joyda Y va X xromosomalar bo'ladi. Ayol kishida faqat X xromosoma mavjud bo'lib, erkaklarda Y va X mavjud bo'ladi. Hozirgi kunda tibbiyot juda rivojlangan. Bu borada qiz o'g'il ko'rish uchun avvalom Alloh shifokorni sababchi qilib qo'ydi. Qay vaqtlarda, qay usulda va qanaqangi bir dam olishlardan keyin bu oiladagi bolani nima deydi rejalashtirishdi birgalikda maslahatlashsa mutaxassislar bilan bu to'g'ri bo'ladi. Yana bir achinarli jarayonlar shu sohadamiz doimo ekodan keyingi bo'layotgan asoratlar hech kimga sir emas. Hattoki mana shu nima asoratlar bo'layapti xulkari aka? Asoratlar bo'lishi mana hattoki eko qildirib egiz farzandi bor. Mani yaqin insonlarimni tanishlarini olib kelishdi va bu juda og'ir ahvolda edi. Endi statsionarda va u ayol jon berdi. Endi bu yerda nima demoqchiman? Eko qilganingiz bilan biz bu yerda hozir tibbiy ilmiy asoslarini maydalab o'tirganimiz bilan bu shifokorlar uchun, lekin asoratlar bor bu yerda. Bu ayolning sog'lig'i yomonlashdi, ayniqsa mana Covid'dan keyingi holatda va bu ayolimiz o'shanda ham farzandni dunyoga keltiraman deb hamma narsani qilishdi. Har bir vaziyatda ham tibbiyot ojiz, hamma tomonlama ojiz tomonlarimiz bor. Chunki bu Alloh tomonidan berilgan tabiiy narsalarni shifokor hech qachon hal qila olmaydi. Shunaqa holatlar bo'ladiki, insonni xohishiga qarshi chiqib bo'lmaydi. Chunki Kerapa, yana bir savolda mana kelishdi va sizlarga menga ikkita o'g'il farzand kerak, egiz kerak, buyurtma qilishyapti. Muvaffaqiyatli o'tgan jarayonlar bo'lganmi? Muvaffaqiyatli o'tgan jarayonlar bu qachonki, masalan, aslida haqiqatdan ham Alloh farzand beradigan insonlarda bu jarayonlarni juda kam kuzatamiz. Kam. Va ikkinchidan bizga murojaat qilgan insonlarga bu turli mana matbuotlarda ham, gazetalarda ham, kitoblar ham chiqqan, kimga qiz, kimga o'g'il. Bu faqatgina shifokor maslahatlari asosida. Shifokor bermaydi buni, lekin maslahatlarga amal qilgan holda. Va ekoda men shuncha narsalarni bilamanki, ekodan keyin u farzandini qo'liga ola olmaganlarni ko'proq bilaman. Hattoki 7 marotaba eko qildirgan, eko qildirib, uni ham muvaffaqiyatli bo'lmagan va u shifokor bilan gaplashganimda bular aytibdilarki menga, menga bular eko so'rab kelishdi va men bu jarayonni bajardim. O'sha uchun asoratlarini, chunki u o'zining vazifasini bajaradi. Mendan so'raganligi uchun ular eko qiling deb keldi, marhamat qilinadi. Chunki hozirgi paytda ekoyimiz albatta nima deydi, mablag' bilan bog'liq narsa va ular so'ragan narsani beradi. Endi bu ekoni men tushuntirib qisqacha aytib o'tmoqchiman, chunki oramizda balkim ko'rayotganlar orasida siz aytgandek egizak nima deydi, egizak rejalashtirayotganlar, ekoni xohlaydiganlar bordir. Avvalambor organizm ushbu kelayotgan jajji mo'jizani rivojlantirishga, boqishga tabiatan tayyor bo'lish kerak. Va uni qurib yetib, buni boqib berish kerak. Ya'ni bu bolani bo'ldi tug'di emas, aqlli inson kelajakda uning xohishlar, istaklari va jamiyatimizda o'rni bo'ladigan farzand dunyoga kelish kerak. Sizga Alloh farzand berdimi, qizmi, o'g'ilmi qabul qiling va
mutaxassislarga murojaat qiling va Allohdan so'rang, albatta o'g'il farzandli bo'lasiz. Menda bunaqalar juda ham ko'p. Mana yaqindagina tug'ildi. Bu kerak, biz qisqa reklamadan so'ng yana qaytamiz, xo'p? Rahmat. Aziz yurtdoshlar, gap chiqdi talk show'imiz o'z yo'nalishida davom etadi. Bugungi mavzuyimiz egizaklar haqidagi haqiqatlar deb nomlanadi. Xulkira opa, gaplaringizni tugatib olsak va navbatdagi mehmonlarimizga sekin-asta o'tamiz. Masalan, tibbiyotda men o'sha o'g'il farzand istab kelganlarni bir nechasini sanab bo'lmaydi. Avvalam Alloh o'sha tibbiy yo'nalishlar bor. Shularga asosan biz bu narsani bajarganmiz, ko'rsatmalar asosida albatta va natijalarga erishganmiz. Endi tashqi omil degan narsa bor. Markaziy nerv sistemasi tashqi omilni muhrlaydi. Undan keyingina jarayonlar boshlanadi. O'sha bois bular haqiqatdan mutaxassis bilan birgalikda albatta Allohdan so'rab, haqiqatdan tana vujud bilan istaganlarda albatta o'g'il farzandli bo'ladilar. Eko imkonsiz insonlar uchun, farzand ko'rishni xohlab, lekin imkoni iloji yo'qlar uchun, xohish bilan imkoniyat yoki ilojiga qarab emas, imkoniyatga qarabgina eko tanlanadi. Hammaga Alloh beradigan mo'jizasi tabiiy farzand ko'rish nasib etsin. Ey rahmat, fikr va yashang fikrlaringiz uchun. Abdurahmon aka, assalomu alaykum. Biz ko'rdik. Biz uchta chiroyli qizni ko'rib turibmanda. Bo'lsa hamki o'yini o'g'risi, qizni derman xonadon naqshi. Hadimayin ko'zga ko'rinib, bo'y cho'zadi, bir navdan misol. Ayt. Gulgun sun, tarannum etib, hammani qoldirar lol deydi. Shubhasiz bular lol qoldiradi. Bu kishiga bitta qiz menga 3 ta ko'rinyapti desam, sizga 3 ta ko'rinyotgan ekan. Mana demak bo'lsa, mana qanday chiroyli. Albatta. Farzandki. Albatta. O'g'il bo'lsa, nima farqi nima? Bizni musulmonchilikda borgan o'g'il bo'lmas, qiz bo'lsa, o'g'ilning xavfi bo'ladi. Agar o'sha qizi borlar, yaxshi tarbiya qilsa, kuyovlari o'g'lidan ham zo'r bo'ladi. Mana men 4 ta kuyovim bor, hammasi bir-birida yaxshi. Mehribon. Qut o'g'ildi. Lekin qizlarni mehri bo'lakchi bo'ladi Abdurahmon aka, to'g'rimi? Bo'lak bo'ladi. O'zim Qur'on Karimda ham qizdan tarbiya qilgan qizlar katta qilgan mehr boshqacha bo'ladi. Qiz bola baribir o'g'ilga nisbatan otaga yaqin bo'ladi. Chunki o'z qiz bola ota zotiga tortadi ko'pincha. Shuning uchun ham yaqin bo'ladim deyman-da. Mana shu uchun Xudo berganiga Xudo shukr qilish kerak. Albatta. Chiroyli qizda mana qarayanday. Hayron qolasiz. Ko'rsangiz ko'zingiz quvnaydi, to'g'rimi? Ko'zimiz quvnaydi. Sog' bo'lsinlar. Har kimning o'g'limi, qizimi, farzandi bo'lsin. Rahmat, rahmat Abdurahmon aka. Mana hozir Abdurahmonga gapirib turibdilar-da, Abdulla aka boshlarini qimirlatib tasdiqlab turibdilar. Chindan qizlar otaga mehribonroq bo'ladimi? Haqiqatdan. Orqadan berasiz. Assalomu alaykum. Har bir gaplarga qo'shilib o'tiribman. O'zimning ikkita qizim bor, o'g'lim bor. O'zimdan qiyos, men xuddi shunaqa oilada bir o'g'ilman, kitob ham bor. Qizlarning mehri o'zgacha. Baribir mehri o'zgacha. O'sha ularniki o'zgacha ekan. Bilmayman, bu tabiatdan. Yo'q, bilar ekanman. Bilaman, to'xtang. Erkak kishi aqli bilan, mantiq bilan ko'proq yashaydi, ayol kishi qalbi bilan yashaydi. Ayoldagi qalbdagi hissiyotlar, tuyg'ular juda ham ko'proq. Ayolga ruhiyat bo'yicha 2-3 barobar ko'proq kuch berilgan shu sababdan. Men hozir nimani aytmoqchiman? Shu bolalarni ko'rganman-da, hammangizga havasim kelib o'tiribdi. Kamida bitta o'sha nima deysiz, atrajeniya aksi bor-da yonida-da va ota-onalarga juda havasim keldi. To'g'risi. Lekin bu bolalarni katta qilishni o'zi bo'lmagan. Ikkitasi yo'q, vaqtincha o'tib ketadi, lekin ikkita jajjini katta qilishchi, ikkita bir xil farzand bo'lish uchun juda ko'p ota-ona orzu qilsa kerak. Menda bor-da shunaqa orzu. Juda havasim kelardi. Mana hozir ham ko'rib ko'zim quvnib o'tiribdi. Sizlarda naslda bormi egizaklar? Yo'q, bizda mana ayolim tarafida bor ekanmi, bilmayman, kimda borish qilib qaynimda bo'ldi shunaqa egizak bo'ldi. Demak, havas qildingiz-a ularga? Albatta, albatta havas qilmaysizmi? Men nima demoqchiman, qarang. O'zi farzand eng oliy ne'matdan biridi. Shunda jajjigina bu mehr muhabbatni mevasi. Shundan sizga 2 barobar bersa, Allohni suyukli, 2 barobar ko'proq suyukli bandasiga aylanasiz-da. Havas qilmaysizmi? Keyin Abdulla aka bir vaziyat bor, mana hozir buni bizga Iroda opa aytib beradilar. Aslida egizaklar har misha yonma-yon bo'lishligi kerak, bir-biridan uzoq bo'lish kerak emas deyshadi, lekin taqdir taqozosi bilan o'sha kichiklik vaqtida nobud bo'lgan bir egizi qolib, bir egizi yashayotgan egizaklar bor. Ularning ruhiyat haqida nimalar deya olasiz Abdulla aka? Endi bolani to'g'ri tarbiya qilishsa yaxshi bo'lsa kerak, lekin boya efir ortida ham bitta gapni gapirdik. Egizimtasi vafot etib ketsa, ikkinchisini ham tortadi degan gap men ham guvohi bo'lganman o'zim. Hattoki ko'milayotganida birga chaqaloqni ham borib
qo'g'irchoqmi nimadir borib ko'mib kelishdi chunki chi Hasan qoldi deb Husan vafot etib ketdi deb o'sha roddom o'zdi. Keyin xuddi shu irim bo'lsa kerak endi lekin shuni qilishdi chunki Hasanning sog'lig'i yomonlashgandi. Shuni qilishdi xudoga shukr alhamdulillah o'sha bola yaxshi bo'lib 20 yoshga to'ldi. Juda yaxshi barkamol bola bo'lib ota-onasining xizmatini qilib pul topib yaxshi yashayapti. Endi egzeylarni albatta ajratmaslik kerak bo'lsa kerak. Mana shuna kinolarda ko'ramiz, xuddi siz aytgandek, o'tbet og'risa buni sezadi, bunisi u bo'lsa, keyin Avstraliyalik egzeylarni ko'p yozishardi, bilasizmi? Ularni ajratib qo'yganda bir xil ismli ayollarga uylanadi, itlarning ismlari bir xil, bolalarning ismlarini bir xil qo'yadi, hatto bir-birini ko'rmagan necha yil. Abdulla aka, bizga qiziqarli ma'lumotlarga qaraganda, Yevropaning ko'pgina mamlakatlarida egzaklarni alohida-alohida parallel sinflarda o'qitishar ekan. Shundagina ular faqat o'zaro o'zlari bilan ovora bo'libgina qolmay, atrofdagi boshqa insonlar bilan ham muomalaga kirishlari osonroq kechar ekan. Hozirgina aytib o'tgan voqeangiz dinimizda, muqaddas kitoblarimizda nima deyilgan degan savol bilan Rustamxon aka, sizga aynan ushbu savolni taqdim etamiz. Egzaklarni biri nobud bo'ldi. Aynan ikkinchisini chaqiradi yoki bo'lmasam kasal bo'lib qoladi. Shu irimini qilmasa sog'aymaydi degan gaplar haqiqatga qanchalik yaqin. Assalom assalomu alaykum. Birodarona azizlarimiz. Xo'p, shu daqiqa holatdan foydalanib gap chiqdi. Kollektiviga shu mavzularni ko'tarib chiqayotgan kollektivga ozgina rahmat aytib qo'ymoqchiman. Ozgina emas, ko'proq. Sababiyatiki, kecha bundan oldingi mavzuda taloq masalasi ko'tarilgandi, kelib shu yerda suhbat qilgandik. Shundan keyin bizga kelayotgan savollarni soniga yeta olmay qoldim. Demak, bunday vaziyatlar ko'p, Rustamxon aka. Shunaqa, juda ham xalqni qalbidagi, xalqni problemasidagi narsalarni ko'tarib chiqqansizlar. Mashinada bo'lsak ham savol bo'lib qolyapti hozir. O'sha demakki, bugungi holatdagi mana shu olib chiqayotgan bugungi mavzularingizda ham tagida bir shar'an harom bo'lgan narsa yotibdi. Mana shunga ham urg'u bermoqchiman. Agar vaziyat inshaalloh shunga taqozo qilyapti. Xo'p, avvalo berilgan savol, mana Boburxo'ja og'amizni bergan savollarga qaytadigan bo'lsak, Hasan va Husan bo'lsa, tug'ilsa, uni bittasi vafot qiladigan bo'lsa, agar o'rniga yoniga qo'g'irchoq ko'mmasa chaqiradi degan gap mutlaq islomda yo'q gap bu. Bu xato gap bu. O'shanaqa qo'g'irchoq bilan ko'mgan odam gunohkor bo'ladi. Chunki har bir insonni Alloh subhanahu va taolo shu onani rahmida bachadonda payti 4 oylikda 120-chi kuni uni taqdiri yoziladi. Qancha hayotda umr kechiradi, baxtlimi, baxtsizmi, hammasi bitilgan bo'ladi. Shuning uchun Hasan palan payti o'lib qolsa, Husan bunaqa bo'ladi degan gap yo'q. Bugundan boshlab eshitganlar bu gapni umuman xayollaringizdan olib tashlashlaringizga to'g'ri keladi. Endi bizda Hasan Husan ismlari qo'yilishligiga bir e'tibor beradigan bo'lsak, egizak tug'ilsa, ikkita o'g'il bola tug'ilsa, Hasan va Husan qo'yish shart emas. Hozir mana bu davramizda ham ikkita mana aka singillar turibdi, bularga ikki xil ism ekan. Bu xato emas bu. Xato emas. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni nabiralari Hasan Husanki deydigan bo'lsangiz, Hasan va Husayn ular bir-biridan 1 yil 2 oy keyin tug'ilgan. Husayn roziyallohu anhu. O Hasan Husanga aynan Fatima Zuhra aynan qo'yilish kerak degan gap yo'q. Onalarimizni, buyuk onalarimizni, sahobiy onalarimizni chiroyli nomlardan qo'yilaveradi inshaalloh bu. Hech yomonlik tomoni yo'q. Fatima Zuhra Zahra bo'lyaptimi? Fatima Zahra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qizlarining bitta ismi. Fatima Zahra haqiqatda go'zal ism. Chunki jannatning zabarjadi hisoblanadi onamiz, jannatga sayqal beradigan, jannat ayollarining sayyidasining ismi. Bu go'zal egizaklarga go'zal ism bo'lib tushib turibdi, mayli endi u. Hech nima tomoni yo'q, yaxshi. Ularga bu ismlar muborakli bo'lsin. Onalarimizni maqomini bersin inshaalloh. Bu yerda hozir gap orasida, mavzu orasida ketgan bitta narsa ajib bir narsa borki, o'shani xatoligini aytib o'tmoqchiman. Hozir mana doktorlar tomonidan yana bir bu boshlovchilar tomonidan eko degan narsa
bu yerde özü juda diqqatni qaratadigan narsa shu aslida. Mana shu bugungi mavzuda diqqat qaratadigan narsa shu. Nimaga? Haqiqatda sizlar aytayotgandek, sizlar orzu qilayotgandek, sizlar yaxshi ko'rayotgandek egzaklar hozir davraga fayz berib turibdi. Bu eshittirishni ko'rayotganlar quvonch bilan ko'ryapti buni. Haqiqatda faqat uchalasimiz qolganlar ham shunaqa bir davraga shun berib turibdi. Bularning menimcha o'rtasida ikkosi yo'q. Bular hammasi tabiiy, Alloh bergan. Bular shunaqa. O'zi aslida farzandni beradigan zot Alloh. İko bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? U birodaroni aziz, undan farzand bo'lmaydi. Agar farzand qilishlik bandani qo'lidan kelganda, hozir dunyo milliarderlari farzandi yo'q. Lekin o'shalarni ham ayrimlarni tarixini bilganlarimga yaxshi insonlar ekan deyman. Nimagaki nojoiz harom yo'ldan foydalanmaydi ular. İko ehtirmaydi. Birodaroni aziz, biling. İko bo'ladigan bo'lsa o'sha shar'iy holati qanaqa bo'ladi? Iko mana shu ektirish masalasi bo'ladigan bo'lsa, eri xotin o'zi shar'iy nikohda bo'lsa, undan qilish mumkin iko. Bunga shariat ruxsat qiladi. Nimaga? Hakamlar, musulmon bo'lgan hakamlar, doktorlar uni tekshirib ko'radi, imkoniyat darajasi yo ayolda yo erkakda kamroq. O'sha shar'iy nikohda bo'lgan erkakdan o'sha nutfa olinib, ayolning rahmiga ekiladi. Agar ayolning rahmi ham ko'tarilmaydigan bo'lsa, ikkalasidan ham o'sha narsa olinib, bir boshqa joyda ma'lum vaqt turib, keyin ayolning rahmiga qo'yilsa bo'ladi. Unda halol bo'ladi. Mana shu ikkita yo'li bor, tamam. Rustamxon aka, lekin farzandni buyurtma qilish aynan menga o'g'il kerak. Buyurtma qilishlik bu juda katta gunohi kabira, birodarona aziz. Allah'tan özge hiç bir zat farzand vermeydi, farzand görüş imkaniyeti yok. Eğer şuna kabulgendeydi, karen, 124,000 kadar peygamber ötken bulsa, farzandsızları var içinde. Ve halen ki onlar bir kelim Allah'tan sorakende verirdi. Lekin Allah'ımını takdir edip onlar kımadı bu işte. Farzandsızlık ayıpmaz, bu Allah'ım da işi o. Allah'ım da işi. Ayşe anamız. Büyük muallime, kıyamet geçe onda izahat kimeydi? Peygamberimizin suyuklu ayolları, farzandı yok. Resulullah ki 18 yaşlarda biva kaldı, 48 yıl bir uzları biva yaşadı. Resulullah bile yaşarken diye bir ağız gülü, ya Resulullah, benim Allah'tan farzand sonra verin deyken de Resulullah sorardı. O burada, kanaka yıkavu, değil mi yıkavu? Şer'i, eğer başka, bana şimdi halatlar var, bana hazır İçtimai tarmak hakaza nime bup gitti. Bir büyük bugen ya ki ilimli ilmi katta bugenlerdi. Nütfesini alıp muzlatıp koyup kimdir varsa şundan büyükler tıkuladı edip koyu yaptı. Brader haram bala buladı. Ayalga zina buladı. Bu gerekmez narsa bu. Şunun için bu narsaya cüda katlık itibar verir. Bana bir gün feyz verip durgen bunu berisi Allah'ın birgen ferzentler bula. Bunlar da umru ziyada bulsun. Ata onalarga taç giydirsin bula. Brader, unaqa yol bilen bugün ballardan büyükmez, işleme çıkmıyordu. Rahmat, haram bilen yol bilen bugün. Bizge müracaat yollagan yurttaşımız aynan Suziyamızda yangragan suhbatlardan o'zlariga kerakli bo'lgan xulosalarini chiqarib oldilar degan umidamiz. Madina, bilasizmi? 22% egzaklar statistik ma'lumotlarga qaraganda chapaqay bo'lishar ekan. Suziyamızda egzaklar orasida chapaqaylar var mı? Sizlarda-chi? Men endi Boburxo'ja, men onajonlarga murojaat qilmoqchi edim. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik, Lolipa, marhamat. Egzaklarni katta qilishni bir o'ziga xos mas'uliyat haqida aytib bersangiz, qiyinmi? Nima desam, men bilmayman. Men qiyin deb hisoblamaganman. O'zim turmush qurib, farzandli bo'lganimcha bolalar bo'limida reanimatsiyada anestezika bo'lib ishlaganman. Balkim o'sha soham yordam bergan, lekin menda bir maroq bilan katta qilish bo'lgan bolani. Bittasida nimadir harakat kuzatilsa, ikkinchisida o'shani kutganman. Bittasi sal kulishni boshlaydi, mana bola boshda kulishi. Voy, bu kulishni boshladi. Endi bunisi qachon kular ekan, o'shani kutganman. Shunday shunday yillar o'tdi. Mana yurishga kelganda ham husarim buzinchi yurgan. 8 yarim oyda yurib ketgan. Hasanni kutganman. Hasan 11 oyligida yurgan. Shunday qilib kutib-kutib katta qildim. Mana Xudoga shukr, Allohga shukr 12 yoshga to'ldi. Hali ham nimadir kutaman bularni. Shu bilmayman, qiyinchiliksiz ma'lum, lekin
Lekin ko'chada bilasizmi, Hasan Husam, Fatima Zuhramdan xullas egzak farzandlarini ota-onasiga hamma havas ko'zi bilan qarashadi. Ana ikkita birlashgan kolaskalar bor-ku, aynan bolalarni har xil kiyintirib qo'yishi. Bu juda qiyin, to'g'rimi? Ikkita bolani parvarish qilish baravariga. Marhaba opa. Yordamchisiz. Haqiqatda qiynalganmiz, yordamchi bo'lgan. Chaqaloqligida yordamchi bilan katta qilganmiz. Ondan keyin mana hozir eplavaman, nima deydi? Mas'uliyati og'ir. Ikkitasini, bittasi kasal bo'lsa, obязательно ikkinchisida ham xuddi shu narsa bo'ladi. Bittasi injiqlik qilsa, ikkinchisida ham bo'ladi. Bittasi nimanidir xohlasa, ikkinchisi ham shuni. Ikkalasiga baravar bitta ko'z bilan ikkitasiga qarashga to'g'ri keladi-da, baribir onasizda bittasiga yaxshi gapirib turib, ikkinchisi noto'g'ri ish qilganda ham urushib turgan paytimda ham xato qilmaganini ham qo'shib urushaman-da bolalarimni qo'yni o'ksimasin uchun. Lekin boya aytib o'tdilar, haqiqatan ham mana 3-chi klassga o'tdi, 2 yil bitta sinfda o'qidi. Boshqalari yaqinlashtirmadi, faqat bir-biri bilan o'ynaydi, bir-biri bilan dars qiladi, bir-biri bilan kontakti. Majbur bo'ldim hozir boshqa klassga olishga bittasini. Natijasi qanday? Natijasi endi hozir natijasi yaxshi. Hozir natijasi yaxshi. Demak, Yevropa mamlakatlarida to'g'ri bir usulni qo'llashayotgan ekan. Ha, keyin endi boshqalarda qanaqa mani bolalarimda har shu 20-25 kunda bolalar o'zgaribdi. Bittasi mana hozir maktabda yaxshi o'qib turadi. Quloq soladigan bo'lib tursa, bittasi sho'x bo'lib turadi. 20 kundan keyin, 25 kundan keyin ikkalasi almashib qoladi. Qachon ikkalasi almashib qolganini o'zim ham bilmay qolaman, lekin bu yaxshi edi, bu mana bu sal to'polonchi edi deb turishadi-da, lekin o'sha 20-25 kunda almashib turadi. Qaysi biri erkak to'yroq? Husanim erkak to'yroq, kichkinasi. Nimaga u erkak to'yroq? Uni ko'proq yaxshi ko'rasizlami? Yo'q, u endi baribir o'sha minutiga farq bo'lsa ham, baribir o'zini kichkina his qiladi-da, men kichman, kichkinaman degan narsa bor unda. Erkak to'yroq. Ha. Men uni Hasanni ko'proq yaxshi ko'rasiz, meni kamroq yaxshi ko'rasiz degan nimani ko'p qiladi-da, ko'p gapiradi, shunaqa nimasi bor. Husan qani, nimaga unaqa deysiz oyizga? Mikrofon mikrofon. Shunga eng ko'p oyim Hasanni yaxshi ko'radilar, erkalidilar, ko'p pul beradilar. Ana ko'p pul berar ekansiz oyisi. Sizga ham pul berishadimi? Oling mikrofonni. 10 ming berishadi. Hasanga 20 ming, 15 ming. Ey, keling endi oyingizdan so'raymiz. Oyisi nega unaqa qilasiz? Mana qarang, bolani ko'yni o'ksiyapti. Keling, psixologimizni mana shu yerga izoh qoldirib ketsalar, Abdulla aka. Qarang, avvalambor bular egizak bo'lmagan taqdirda ham har doim aytaman, bolalar ota-onasining mehriga bir-birini konkurent hisoblaydi. Juda ko'p murojaatlar. Bolalarimni ajratib turib, qozi buvurib charchab ketaman deydi. Nimaga? Bolalar tabiatdan o'sha ota-onasining mehrini faqat menga qarab tursin deydi. Egoistligimiz bor-da. Ayniqsa bolalik davrida bu bilasizmi, hali ongi yaxshi rivojlanib ketmagan. Maktab endi 5-6 yilga yoshga kelganda sal rivojlana boshlagan. Ungacha hayvoniy daraja bo'lar ekan. Qo'pol o'xshatish u, lekin onasidan faqat menga qarab tursin deydi. Har bittasi. Bu yerda bularni holatini aytganda Hasan, sen akasan deb azgina bosishgan menimcha. Odatda shunaqa qiladi. Sen akasan, sen ukangga indama deydi. Haligi bolaga to'ng'ich farzandli ukasiga indamaydi. Shunda uka qutira boshlaydi. To'g'risi. Va o'ziga kerakli talabni talab qilib, mehr talab qilib, bularni haligi konkurentsiyasi kuchayib ketadi. Abdulla aka, qarang, hozir bu yerda ko'rsatuvimiz boshidan biri Husanni ovozini eshitdik, Husanni javoblarini eshitdik, lekin Hasanni biroz gapirganini men eshitganim yo'q. Chunki hayotdan mamnun, muammosi yo'q, gapirib kelyapti. Balkim ichida gapira olmayotgandir, qandaydir gapirmoqdir. Keling, psixolog sifatida uni gapga solib ko'rasizmi? Azginagina cheklov bor, hozir bolani qiynash kerak emas, menimcha. Azgina cheklov bor, endi naglas ko'rinib turibdi-da, hozir. Tushunyapsizmi? Onajonga nima maslahat berasiz? Abdulla aka. Yo'q, egizaki bularga maslahat beradigan joyim yo'q, to'g'ri aytyaptilar. Ikkalasiga bir xilda mehr berish kerak, to'g'ri aytyaptilar. Pulni ham bir xil berish kerak, pulni ham bir xil berish kerak. Bular hozir Hasanga nima ko'p beryaptilar? Hasan og'ir bosiq, siyotki aka, sen qarab turasan deb unga ko'proq pul berilyapti. Ikkalasiga bir xil pul bering, ikkalasiga bir xil mehr bering. Oila sizlarni ikkalalarni bir xil yaxshi ko'radilar, Husan, shuni eslab qol. Meni ham yaxshi ko'radilar, Hasanni ham yaxshi ko'radilar. Bir xil meni kamroq yaxshi ko'radilar degan gap u bilmadim qattandirsang kirib qolgan noto'g'ri bo'ladi.
Sizi juda ham yaxshi ko'rsatgan. Ona rahmat, shunchalik katta quvvatlab, biz faqat tashakkur etamiz. Minnatdorchilik hech qanaqa maslahat yo'q boshqa. Rahmat onaga. Rahmat, hammaga rahmat. Abdulla aka rahmat. Endi esa Iroda opa, sizga murojaat qiladigan bo'lsak, assalomu alaykum, xush ko'rdik. Necha yil tanaffus bilan mana shu egizaklar dunyoga keldi? Naslingizdagi tanaffusdan so'rayapmiz. Naslim 23 yil deganda boshlab berdim. Boshlab berdik, yo'qmidi? Yo'q, yo'q, yo'q. Endi dadasi tarafdan bo'lgan, xo'jayinim tarafdan, i onam tarafdan. Demak, baribir bor egizaklar. Bor, bor. To'g'rimi? Katta, rosa. Demak, bularni tug'ilishi chinakam oilangizda bir katta tantana bo'lgan, to'g'rimi? Haqiqatan ham kutilmagan. Sovg'a. Endi men boshlab berdim desam, adashmayman. Avlodimizda yo'q. Qizlaringizni bir xil yaxshi ko'rasizmi? Bir xil mehr berasizmi? Yaxshi ko'raman, bir xil. Endi ikkalasi egizak bo'lgani bilan ikki xil xarakterga ega. Kim qanday? Irodipa. Zuhra menga mehribon. I o'zimni ham yaxshi ko'radi. Fatima Fatima qabul qilishni umuman xohlamas ekanlar. Yomon gapirmanglar bu. To'g'ri qilasiz, qabul qilasiz. Faqat yaxshi-yaxshi gaplarni gapiringlar. Uzr, men aralashdim. Fatima shustir yuramiz. Zuhra sal og'ir bo'lsa, shunaqa deng. Yig'layapsizlar. Mehribon. Fatima, nimaga yig'layapsiz? Biz savol berib xafa qilib qo'ydikmi? Voy asta. Yo, yig'lamaydi. Ta'sirlanib ketdi qizingiz. O'zingiz ham yig'lab, yig'lashga tushyapsizlar. Fatima, yig'lamaymiz. Haqiqatdan ham egizak farzand hammaning orzusi bo'lsa kerak. O'zim ham rosa hayajonlanganman tug'ilganda ham. İyi homilador bo'lganimda ham hayolimga sig'dirmaganman. Haqiqatdan ham ikkita tug'ilishini tasavvur qilmaganman. Hozir bularni tug'ilganini ko'rib, o'zimni bolalarim bo'lsa ham havasim keladi. Albatta. Bularni bir-biriga kirib chiqqanini ko'rib, toba, haqiqatdan ham ikkita bir xil odam. İkkita odam. Ikkalasi ham ishlarimni qilishadi. Bizga Keyin Iroda opa, bir savol murojaat qilmoqchi. Mana ikkalalarning sochlari uzungina ekan. Hech o'zlaridan so'rab ko'rganmiz, mana shu uzun soch o'zlariga yoqarmikan? Balki ikki xil bo'lib yurish yoqar bularga. O'zimni sochim uzun edi, yaqinda kesganman. O'zimga havas qilishardi. Sizlarga yoqadimi qizlar uzun sochda yurish, bir xil yurish yoqadimi sizlarga? O'zlarini rosa yaxshi ko'radi hozirdan. To'g'ri-da, yaxshi ko'rsin. Har kuni o'zlari ustida endi. Pardoz qilmasa ham, cho'milib, bittigina pardoz qoldi qilinmagan, to'g'rimi? Ha. Yashin, rahmat Iroda. Havasim keladi. Umidi bo'l, mana shuncha egizaklarni ko'rib turibsiz. Ichingizdan qanaqa gaplar o'tayapti? Lekin men o'zim Hasan Husan Fatima Zuralar avlodidanman. Bularim Hasan Husan Fatima Zuralar tug'ishgan. Jiyanlarim bor, Hasan Husan Fatima Zuralar. Men ham orzu qilaman, shu bo'lsa kelinlarim menga shunaqa egizaklarni taqdim etsa, juda ham xursand bo'lardim. Men ularni ko'rib rosa ham xursand bo'lib ketibman. Men bitta qizi voqeani aytib bermoqchiman. Bir xil egizaklar, bitta tanish o'rtog'imga, birga ishlagan o'rtog'imga kelin tushdi. U kelinlar nuqul men adashib qolardim uyga kelsam. Bir-birini ishiga bir narsa bo'lib qolsa, yo bir joyda boradigan joy bo'lsa, yo bir ekzamen topshirish kerak bo'lsa, haligi bir-biriga o'xshaydimi? Borib, o'riniga borib kelishardi. "Hay bolam, siz kimsiz?" desam, "Men xolajon Zuhraman" dedi. "Ha, Fatima qaysi? Fatima ketdi" dedi. "Ha, u borish kerak" desam, "Men o'rnimga ketdi" deb qo'yardi. Shunaqa qiziq voqealar men juda ko'p ko'rganman. Umrlar uzun bo'lsin. Har bir oilada shunaqa qo'shaloq-qo'shaloq egizlar tug'ilsin. Rahmat kattakon Umidova fikrlaringiz uchun. Endi esa azizlar, biz mana shu fursatlarda qisqa reklamadan so'ng yana qaytamiz. Azizlar, bizda aynan egizaklar haqidagi ko'rsatuv davom etyapti va ko'rsatuvimiz yakunida biz Mabruxo'ja bilan aynan egizaklar dunyosiga oid ba'zi qiziqarli faktlarni o'qib eshittirishga qaror qildik. Marhamat. Demak, birinchi ma'lumotimiz gonadotropin bilan olingan muolajadan so'ng egizakli bo'lish ehtimoli ortar ekan. Egizaklarning emotsional bir-biriga bog'liqligi ona qornida hosil bo'lar ekan. Aniqrog'i homilaning 14-chi haftasidan ular bir-birlari tomon harakat qilishar ekan. 22% egizaklar chapaqaylardir. Dexler testi, ya'ni barmoq izlariga qarab odamni identifikatsiya qilish shuni ko'rsatdiki, egizaklarning barmoqlari ikki xil bo'ladi. Egizaklar har doim ham bir kunda
tug'ilmaydilar. Dunyo bo'yicha 25% egizaklargina bir tomchi suvdek bir-birlariga o'xshash bo'lar ekanlar, qolgan 70% esa bir-biridan farqli. 75%. Agarda ona ma'lum bir dietalarga amal qilsa, undan egizak farzandlar dunyoga kelish foizi ortar ekan. Tarixda eng katta tug'ilgan egizak bolaning vazni 12 kilogramdan ziyodroq bo'lgan ekan. Hudud ham egizaklar tug'ilishiga ta'sir qilar ekan. Hindistonning kichkina qishlog'i Kandular egizaklar qishlog'i degan nom olgan ekan, chunki u yerda 70 ga yaqin egizaklar istiqomat qilishar ekan. Aziz yurtdoshlar, shu fursatlarda bizga ajratilgan daqiqalar o'z nihoyasiga yetdi. Ayni lahzalarda opa-uka egizaklarni davramızga taklif etamiz. Ularni raqslari bugün ko'rsatuvimizga nihoya yasaydi. Salomat bo'ling, ko'rishguncha. Marhamat.